Assalomu alaykum, do'stlar. Mana uchinchisi. Boya aytib o'tdimku videoda. Ikkinchi Girefordimiz ham bor dedik. Mana. Bu ham sotiladi, agarda yuragi urganlar bemalol kelsin. Narxi 70 million so'm. Agarda taroziga 70 ming so'm. Toza племенной. Hali yana semiradi, yana o'sadi hali. Oyog'ini yozib turamiz. Mana bu ham племенной. Hammasi sotiladi. Firmadagi mollar hammasi sotiladi. Xohlasa boqishga, mana ular boqishga, xohlasa so'yishga. Yuragi urganlar kelaversin. Taroziga 70 mingdan, o'zi 70 milliondan. Taroziga necha kilo chiqsa, farqi yo'q, beraveramiz. Kam chiqsa kamiga beramiz, ko'p chiqsa ko'piga beramiz. Murojaat uchun telefon 99 590 78 91. E'tiborlaringiz uchun rahmat.